Gollivudda Amerika kino o'chog'ida manaman degan yozuvchilar ko'p, taniqli ssenariyistlar. Lekin asarlaringiz kinoga, filmga aylanishi uchun iste'dodning o'zi yetmaydi. Yozuvchilarning bizga aytishicha, ular har kuni bir-birining yaqin do'sti, bir-biriga malham. Jahon kino o'chog'i ijodkorlarni e'zozlaydi. Orzumand bo'lsangiz, mehnatdan qochmasangiz, marra sizniki. Boshida bu ushalmas orzudek tuyuladi. Tog'ni talqon qila olmayman deb o'ylaysiz. Lekin e'tibor berib qarasangiz, atrofdagilar ham sizga o'xshagan. Gollivudda 100 yozuvchi bir joyda o'tirib ijod qiladi. O'z g'oyalari va takliflarini muhokama qilib birga ishlaydi. Bu kasbda shuhrat qozonish uchun fikr almashish kerak, deydi Talia Bolnik. Uyda o'tirib yangi asar yozishni xayolga ham keltirmang, chunki tiran fikrlash qiyin. Boshqa narsalarga chalg'ib ketasiz. Yozuvchilar yonma-yon o'tirganda ilhom kelar ekan. Olov Burman Shvetsiyadan Gollivudga yuksak orzular bilan kelgan. Ssenariychi bo'lmoqchi. It's always been the dream for me and the company to eventually go into feature film. O'z kompaniyam bor. Katta ekranga chiqa oladigan matn bitishni ko'nglimga tukkanman. Shu bois mana shu yerdaman. O'z ustimda ishlayapman. Lekin hamma ham kino uchun ssenariy yozmoqchi emas. Kattalar uchun roman yozyapman. Qo'rqinchli fantastik asar. Los Angeles haqida. Bu Lisa Canellaning birinchi ishi. Kitobxon insonlardan yaxshi yozuvchilar chiqadi. Fantastika shaydosiman. Qo'rqinchli manzaralar haqida yoza olish uchun roza o'qish kerak. O'zimdan umidim katta. Kimdir uchun yangi hunar, kimdir esa allaqachon nom qozonib bo'lgan yozuvchi. Ijodkorlar bir-biri uchun ilhom manbai. Mike O'Sullivan, Farog'at Eshbekova, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.